развитие отраслей экономики и предпринимательства, создание новых рабочих мест. Продолжим работу по повышению доходов населения, размеров заработной платы, пенсии, стипендии и пособий. Будут задействованы все ресурсы для развития социальной сферы, особенно систем здравоохранения, науки, образования и воспитания. Как и прежде, особое внимание мы уделим поддержке наших уважаемых ветеранов войны и труда, женщин, молодежи, заботе о тех, кто нуждается в помощи. Приоритетной останется задача благоустройства страны, строительства во всех регионах современного жилья, в частности, массивов «Новый Узбекистан». Хочу заверить всех вас, мы мобилизуем все силы и возможности, чтобы жизнь нашего народа стала еще более благополучной. Дорогие соотечественники, еще раз от всей души поздравляю вас с наступающим новым 2022 годом. Пусть Новый год принесет каждой семье, всему нашему народу здоровье, достаток, счастья. Hurmatli Prezidentimizin ana hakiki bayram tebriği yurttaşlar. Ama Allah üstü olsun. Aziz ve muhterem vatandaşlar, siz azizlerini, kub milletli bütün halkımızını yenge 2022 yıl bilen samimi mübarakbat edemem. Şu kıvançlı damlarda barçanızga tinçlik, asayiştelik, sıhhat salamatlik, bahtı saadet dileymen. Bugün yangi yil ostonasida turib, o'tayotgan yildan rozi bo'lsak, yaratganga har qancha shukronalar aytsak arziydi. Yoshlar va aholi salomatligini qo'llab-quvvatlash yili hayotimizda yorqin iz qoldirmoqda. Yil davomida sizlar bilan birga ulkan ishlarni amalga oshirdik. Pandemiya va global inqirozga qaramasdan yurtimizda yuqori iqtisodiy o'sish ta'minlandi. Ko'plab korxonalar, klaster va texnoparklar, zamonaviy infratuzilma tarmoqlari barpo etildi. Yangi-yangi uy-joylar, bog'cha va maktablar, oliygoh va shifoxonalar, madaniyat va sport maskanlari foydalanishga topshirilmoqda. Tadbirkorlik harakati, jumladan xotin-qizlar va yoshlar tadbirkorligi jadal rivojlanmoqda. Dehqon va fermerlarimiz fidokorona mehnat qilib, bu yil ham mol hosil yetishtirdilar. Shahar va qishloqlarimiz obod bo'lib, yangi O'zbekistonning betakror qiyofasi shakllanmoqda. Bilimdon va g'ayratli yoshlarimiz katta-katta yutuqlar bilan xalqimizni yanada quvontirmoqda. Mamlakatimizning xalqaro nufuzi tobora yuksalmoqda. Fursatdan foydalanib, xorijiy hamkorlarimiz chet davlatlar xalqlarini yangi yil bilan tabriklab, ularning barchasiga tinchlik va ravnaq tilaymiz. Aziz do'stlar, yurtimizda keng ko'lamli islohotlarimiz barqaror tus oldi. Ularni yanada rivojlantirish maqsadida biz yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasini ishlab chiqdik. Uning asosida inson qadri uchun degan ulug'vor g'oyani amalga oshiramiz. Biz yangi yilga nom berishda keng jamoatchilikning fikrlarini o'rgandik
ana şu takliflerden gelip çıkıp men yangi 2022 yılını mamlakatımızda insan kadrini uluğlaş ve faol mahalle yili deb elan kılışını taklif etemem. İnsan kadrini uluğlaş yurtimizda yaşayotgan har bir odamning huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini ta'minlash demakdir. Bu borada jamiyatimiz asosi bo'lgan mahalla hal qiluvchi o'rin tutadi. Mahalla tinch bo'lsa, yurt tinch bo'ladi. Mahalla obod bo'lsa, mamlakat obod bo'ladi. Shu bois bundan buyon har bir mahallada samarali ish olib borish faoliyati bosh mezoniga aylanadi. Prezidentimiz tabrigi bo'lganimiz bo'lgan tinchlik va barqarorlikni ta'minlashga ustuvor ahamiyat qaratamiz. 2022 yilda iqtisodiyotimiz tarmoqlari va tadbirkorlikni rivojlantirish, yangi ish o'rinlarini yaratish e'tiborimiz markazida bo'ladi. Aholi daromadlarini ko'paytirish, ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdorini oshirishga qaratilgan muhim ishlarni davom ettiramiz. Ijtimoiy sohalar, ayniqsa sog'liqni saqlash, ta'lim, tarbiya va ilm-fanni rivojlantirishga barcha resurslar jalb etiladi. Muhtaram urush va mehnat faxrlarini, aziz ayollarimiz va yoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, ko'makka muhtoj insonlarga g'amxo'rlik ko'rsatishga alohida e'tibor beramiz. Yurtimizni yanada obod qilish, zamonaviy uylar, jumladan barcha hududlarimizda yangi O'zbekiston massivlarini qurish asosiy vazifalarimizdan biri bo'ladi. Ishontirib aytamanki, xalqimizning hayoti yanada farovon va mazmunli bo'lishi uchun barcha kuch va imkoniyatlarimizni safarbar etamiz. Aziz va qadrli vatandoshlarim, barchangizni yangi 2022 yil bilan yana bir bor chin qalbimdan tabriklayman. Yangi yilimiz qutlug' va barakali kelsin. Keksalarimizning umrini, yoshlarimizning kamolini bersin. Dilbar ayollarimizga doimo baxtu iqbol yor bo'lsin. Yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Yangi yil barchamizga muborak bo'lsin. Beş, 43, 33, 30, 29, 28, 27, 21, 20, 19. Kanı. Salüt atam salütünü. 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 Kanı. Şuma. Bu da bir.
Ha? O asma o çıkarak mıydı o? Yenge la bile. Salyo tam şirp atladı gano. Yenge la bile, yenge la bile azizler. Yenge la bile.